Assalomu alaykum qizlijonlar. Qanaqa sizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Konnichiwa. Bugun endi xo'jayinimga men savol beraman, ular menga javob beradilar. Inshaalloh sizlarga video rolik yoqadi degan umiddaman. Savolni zarani aytmagan menga, hozir hammasi neajidanno bo'ladi. Может быть, такой спровоцирующий savollar ham bo'lishi mumkin. Но yaxshi javob beraman degan umiddaman. Hammasiga javob beraman degan umiddaman. O'tkazib yubormasdan. Rostini aytsangiz bo'ldi. Конечно. Xo'p. Unda boshlaymizmi savolimizni? Davay. Birinchi savolim, siz o'zingizni 10 yildan keyin qanaqa ko'ryapsiz? 10 yildan keyin planlar hozir katta. Главныйсы мен үчүн хозир балларны тәрбиясе болды. Балласыз oylasiz ko'rmayman o'zimni, конечно же, 10 yildan keyin. Bolalar xudo xolasi oyoqqa turib olgan bo'ladi. Nimagadir uje erishgan bo'lish kerak bo'ladi men uchun. Lichina o'zim bo'lsam, o'zim moddiy 45 yoshlik deb mushukdek ko'ryapman. Bunaqa finansiy tomondan uje obezpechenniy qanaqadir oddiy erkak kishidek ko'ryapman o'zim. Bunaqa planlar katta-yu planlar, no 10 yilga emasda. Siz farzandlaringizni kelajakda qaysi sohada ko'ryapsiz? Birinchisi, birinchi o'chirdi Qur'onni yodlatish bolaligi. Bu uje bizga to'g'ri yo'ldan ketyapmiz, xudo xolisa planlarimiz katta. Bu masala bo'yicha obязательно Qur'onni o'qitish, o'rgatish, yodlatish, keyin уже дальнейшем sport turiga berish, yaxshi sport turlariga ular o'zi tanlaydi, конечно же. Право выбора bo'lish kerak, bolalarni o'zi ham tanlashga haqqi bo'lish kerak, o'zi xohlagan narsasini qilish kerak, конечно же. Keyin professiya bo'yicha agar mana soha bo'yicha gapiradigan bo'lsak, sohadan ham o'zi tanlashga haqqi bo'lish kerak. 2-3 variant qilib berish kerak. Yaxshi. Endi bizga, конечно же, bizga ham ularga направление berishimiz kerak. Meni mamnun qilsang, mana bitta yaxshiroq bo'ladi, mamnunsa zo'r bo'ladi deb aytishimiz kerak. 3-4 ta важный направлениелар bor. Men o'zim lichina xohlagan narsa bittasi vrach, tishi vrachi bo'lishi mumkin yoki такой хирург bo'lishi mumkin. Врач, короче, медицина bo'yicha. Ikkinchisi pilot, samolyot. Гражданский авиацияда pilot bu degani butun dunyoga sizlarga pasport qilib berishadi, любой joyga kirib kelaverasizlar. То есть зелёный цвет bo'ladi. Uchinchisi yurist. Yurist. Menga mana shu 3 ta professiya juda ham yoqadi. Shunaqa bo'lsa men xursand bo'lgan bo'lardim. Shunga harakat qilaman, xudo xolisa. Harakat qilamiz, xudo xolisa. Shulardan bittasini, 2 ta o'g'limizga tanlash. I yana bitta narsa bor, juda ham главный narsa til o'rganish. Bolalarga til juda ham важный. Til o'rganish juda ham важный. Bu yoqda mana Shvetsiyada xudo xolisa mana shvedskiy bo'ladi. Rus tilini biz o'zimizga, ya'ni o'zbek tilini ham o'rgatamiz, obязательно. И английский ham обязательно bo'ladi. Undan tashqari испанский или китайский o'rgansa yaxshi bo'lardi. Planlar shunaqa. Men endi siz juda ham yaxshi bilganim uchun yana bitta savol. Yaxshi tanishsan mana. Siz uchun qanaqa vaziyat bo'lish kerakki, ya'ni qanaqa vaziyatda siz 1 yil Indiyada yashashga rozi bo'lardingiz? Indiyada men yashamas edim. Endi men aytmoqchi, unaqa yo'q, unaqa vaziyat yo'q, men majburlik degan. Yo'q, men sizga hozir kimdir majbur deb aytganim, o'shaqa vaziyatingiz bo'ladi deb aytganim. Vaziyat degani majbur bo'lishing kerak, o'shanga. Yo'q, tushundim. Qanaqa mana masalan endi bilmaysiz-ku, qanaqa majburiyat bo'lganini siz rozi bo'lardingiz-da, ya'ni u yerga bormasangiz bo'lmaydi. Siz majbursiz. Qanaqa vaziyat bo'lsa, agar qanaqadir gigantskiy определённый summa bilan meni aldab obormasang, то есть o'sha summaga ishontirib meni obormasang Hindistonga, atak men o'zim Hindistonga mana bu chinavratli boraman. Nech pulga rozi bo'lardingiz 1 yil yashagani?
bir yıl, в принципе, unaqa ko'p emas, 100 ming dollar, 200 ming dollarga borib yashavardim bir yil. В принципе, unaqa katta summa emas, но juda ham ko'p narsani переборот qilishing kerak-da. То есть, men o'zim bu subyektivni, meni mening juda ham ko'p narsani переборот qilishim kerak bo'ladi, чтобы Indiyaga borib bir yil yashash uchun. Men hozir Indiyani yomonlab o'tirmayman. O'zim ichimda qolib keta qolsam, o'shag'ona bekordan bekor savol bermadim. Chunki biladim men Indiyani jamoatchilik yoqtirmasimni. I yoqtiradiganlarga hech qanaqa protiv ishtima imej qilmayman. O'zingizni o'tmuş hayotingizdan mamnunmisiz? O'tib ketgan narsadanmi? Bitta narsani aytaman, men shu hozir 35 gacha kirgan vaqtimdan men hech nimadan afsuslanmayman, bitta narsadan afsuslanaman. Shu bitta ingliz tilini o'rganmaganimdan afsuslanaman, qolgan hech nimadan. Yana bir marta tug'ilsam, xuddi shu narsa qaytarilsa ham bo'laveradi, bez problem. Hech qanaqa narsadan afsuslanmayman. Demak, keyingi savolimni sizga bermasam ham bo'lar ekan, agar vaqtni orqaga qaytara olganingizda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Shu ingliz tilini o'rgangan bo'lardim. Chinarli. Keyingi savolimga o'tamiz. Davay. Shvetsiyada yashamaganingizda qaysi davlatda yashashni xohlardingiz? Shvetsiyada. Mana Shvetsiya yo deylu. Da. Qanaqadir yevropeyskiy davlatni tanlagan bo'lardim, skorey vsego. Masalan. Endi yevropeyskiy variantlar ko'p, to'g'risini aytadigan bo'lsam, menga Kanada juda ham yoqadi, chunki pa klimatu menga Kanada to'g'ri keladi deb o'ylayman. Chunki menga o'zi sovuq joylar yoqadi. Issiq qiyin menga. Avstraliya ham juda ham zo'r, no sal issiqroq, no Avstraliya ham bitta variant desa bo'ladi. Amerikani bitta ikkita shtatlari bor, yaxshi menga yoqadigan. No Amerikada menimcha yashamagan bo'lardim, chunki Amerikada qiyin deychadi. No hamma joyga odamlar libbo joyga bab o'rganib ketadi. No hozir qatti xoliyirdingiz deganiga men o'shanga bu yo yomon, bu yo yaxshi deb o'tirmayman. Kanada. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Hozirgi ishingiz yoqadimi o'zingizga yoki oshpazligingiz sog'inasizmi, ya'ni? Oldin agar bilgan bo'lsanglar, men 16 yil puvar bo'lib ishlaganman. Toshkentda ham bir 4 yilcha ishlaganman, bu yerda g'izeta 12 yil ishlaganman, povar bo'lib. Povarlik juda ham zo'r, yoshlarga men bu ne to'ka zo'r, bu professiya bu. Buni bilish kerak, buni o'rganish kerak, bunga ko'p vaqt ketadi. O'zining nuanslari bor, o'zini juda ham sekretlari bor desa ham bo'ladi, ovqat qo'yotganda. Juda ham zo'r, no определённый vaqtgacha menga men uchun lichni zo'r bo'lgan, где-то 25 maksimum 30 gachada normalni bo'lgan, yaxshi bo'lgan. Undan keyin уже chidash boshlangan. Undan keyin уже именно meni povarchiligimda aytadigan bo'lsa, men alakartda ishlaganman, u restoran, u zakaz beradigan, bufet emas, zakaz keladi, individual zakaz beriladi. O'shunaqa joyda ishlagan, unaqa joyli unchalik oson emas, to'g'risi. Juda ham stressli joy, то есть stress ko'p bo'ladi. Fizikki, может быть, unaqa problema emas, но stress главный fizikkidan ham yomon narsa. O'shanga povarlik ko'rayotgan bo'lsa, meni tushunadi hozir prekrasno. Povarlik menga hozir вообще yoqmaydi, но inakda men toqat qilib turamiz, ko'rasizlar, o'zingizlar bilasizlar. Povarlik yoshlarga juda ham zo'r i bu zo'r professiya da. Hozirgi ishim meni hozir stroykada ishlayman. Oldin butga ishlashdan oldin men o'qidim. Undan oldin 1,5 yil o'qidim. Menga ventilyatsiya i tom yopadigan, tunuka bilan ishlaydiganlar. Hozir bo'lsa o'qiganimdan keyin u ishlar ham uncha to'g'ri kelmaganiga hozir men duradgor o'zbekchasiga aytsa, shvedchasiga aytadigan bo'lsa snicker deb oldim. Oyna qo'yamiz, eshik qo'yamiz, gips qilamiz, karkas qilamiz. Короче, uyni boshdan oxirigacha qurib tashlaymiz deb kerak bo'lsa, o'shunaqa bitta zo'r firmada ishlayman. Men o'zimga yoqadi, fizikki ham charchamaysizlar. Endi kamu kakti, menga lichni fizikki problema uncha yo'q. Stress bo'yicha вообще gapirmasa ham bo'laveradi. O'tga qachon kelib, qachon bitirsanglar, bitirdinglar, bitirmasanglar, bitadi, короче.
o'zimga yoqadi, qarochi. Hozirgi ishim stroyka juda ham yoqadi. Hayotingizda boshqa insonni xursand qilib, lekin o'zingiz u insondan ham ko'proq xursand bo'lgan holatingiz bo'lganmi? Bo'lgan bo'lsa, qachon bo'lgan? Oxirgisini aytadigan bo'lsam, unaqa bo'lganda, конечно же, bo'lgan. Oxirgisini aytadigan bo'lsam, masalan, o'sha Parijga borganimiz, o'shanda senga o'zim ko'proq xursand bo'lganman. Unaqa o'zimda jilaniya yo'q bo'lgandi, no sen xohlaganingni bilardim Parijga borishni. Tug'ilgan kuningga Parijga olib borganim, o'shanda juda ham xursand bo'lganman. Undan oldin, по-моему, undan oldingi yili Sirk du Soleil'ga olib bordim, esingdami? Sirk du Soleil bilsanglar kerak, sirk sonsi, kanadskiy juda ham znamenitiy sirk bor. O'sha yerga olib borganimda o'zim ham juda ham xursand bo'lgandim, chunki o'zim xohlagan. Sirk du Soleil'dan keyin 100 ta sushi olib bergansiz. Eng zo'r sushiga olib borib, o'shanda juda xursand bo'lgan. O'shanda aytib o'taman, hozir maqtanish emas, endi просто nima bo'lganini kimlardir ko'rayotgan, endi bilgisi kelayotgan bo'lsa, nima bo'lgan? Sirk du Soleil'ga borganmiz, o'tdan chiqib, taksini zakaz qilib qo'ygandim uje. Taksi primikom o'sha Tezekuri sushi degan joy bor, o'sha sentrda juda ham avtoritetni sushi hisoblanadi, restoran hisoblanadi, sushi bar. O'sha yerga olib kirib, 20 ta, 30 ta emas, 100 ta sushi olgandik, kattasini. Endi 40 tami, 50 tami, 60 tasi qolib ketgandi, o'shani keyin olib ketganmiz o'zimiz bilan. Juda ham mazza qilgandik o'shanda. Sen so'zingda, sen tug'ilgan kuning edi-ku. Menga ham priyatni bo'lgandi juda ham, chunki oshxonaga mazza bo'lsa, menga ham mazza kanishni. Unda rahmat. Keyingi savolga o'tamiz unda. Qur'ondan keyin sizga eng sevadigan kitobingiz va o'sha kitobdan balkim o'zingizga nimalardirlar olgan kitobingiz bormi? Masalan, qanaqadir fikringiz o'zgarib, shu yaxshi ko'rasiz shu kitobni. Da. Tushundim masalan savolingizni. Tak, men o'zi unaqa ko'p kitob o'qib yuradigan odam emasman. Men kitob eshitadigan odamman. Har xil programmalar bor. Kitobni sotib olib eshitishingiz mumkin. Undan oldim, programmalardan oldim. Saytlardan kachat qilib eshitsangiz bo'lardi audio knigalarni, audio kitoblarni. Unaqa ko'p eshitmaganman. O'zi men ko'p eshitadigan narsalar u mana shu razvivat qiladigan Qur'onni ham eshitganman, rus tilida eshitganman faqat. Bu yoqda ham samosobi oddiy ham eshitiladi-ku, arab tilida ham. Но o'zi baribir ma'nosini tushunishga harakat qilganim uchun men eshitib chiqqanman. 25 soatlikmi audio kitob bo'lgan. Unda o'zi вообще menga yoqadigan kitob, mana shu men eshitgan kitoblardan bittasi Dale Carnegie'ni kitobi bo'ladi. 3 ta kitobi bor uni. Odam o'zini razvivat qilish kerak bo'lgan narsa. Kitob qilingan spetsialni bilmayman bir 70 yil oldin, 80 yil oldin yozilgan kitob hali ham между прочим juda ham aktualni temalar o'sha yerda juda ham ko'p primerlar keltirib aytilgan. I o'zim uchun juda ham ko'p narsa olganman o'sha kitobdan. O'sha Dale Carnegie'ning kitoblari, mana shu 3 ta kitobi bor. Shu kitoblar menga yoqadi. Yaqingacha yaqinda ham eshitib chiqdim hammasini. Menga shu yoqadi. Agar eshitmagan bo'lsanglar, eshitinglar yoki o'qimagan bo'lsanglar, o'qinglar shu kitoblarni. Tavsiya qilaman. Endi oxirgi savolga o'tamiz. Siz menga qanaqa mashinani o'zi olib bergisi kelyapti? To'g'ri, qanaqa mashina menga to'g'ri keladi deb o'ylaysiz? Bilmayman, men endi sen o'zing xohlaysan, masalan, men xohlagan mashinani. Yo'q, men aytmoqchimanki, siz o'zi qaysi mashina menimcha senga mana shu loyiq bo'lsa kerak deb aytishadi-ku, endi o'ylashadi-yu. Indiyada bor, bilasanmi, tuk-tuk. Mashinaqami? U mashina emas. Yo, agar chestni aytadigan bo'lsam, oldin sen bilganmisan buni, Tiko degan mashina. Bo'ldi qiling. Bo'pti.
Bilmadim endi senga mesela Porsche Cayenne yoqadi, senga Lamborghini Urus yoqadi, yoki bo'lmasa Land Rover, Range Rover Evoque yoqadi yangi modeli. No, masalan Toyota Yaris'ni ko'rganman, baba. Sizga yoqmadi deganim uchun shunaqa deyapsiz, ha, tilab. Yo, mana o'zi qaysi mashinani o'zimda rostdan ravo ko'rib, to есть shu mashina men shunga to'g'ri. Qo'shmakan normalni yarashsa kerak deb o'ylayman, tushsa kerak deb o'ylayman, yaxshi. San imijingni ham o'zi. Eshi Evoque ham yaxshi. Qolganlari sar grubiyroq bo'lsa kerak deb o'ylayman, Land Rover Lamborghini Urus ham grubiyroq bo'ladi deb o'ylayman senga. Xarakterimga zaten to'g'ri keladi-da. Bilmadim. Demak, 100 mingta bo'lgani menga Evoque bermoqchisiz, ha? Bilmayman, endi uni xudo biladi. Mayli, bo'ldimi savollaring tugadimi? Da, tugadi. Sa? Da. Yo, bo'pti, yana bitta savol beraman, oxirgisi. Ey, oxirgisi. Bo'pti. Sizni, endi men sizni partneringizman-ku endi hayot bo'yicha ayolingizman. Siz uchun mana partnyor tanlayotganingizda eng siz uchun muhim bo'lgan jihat qaysi bo'lgan? Endi bar har bitta inson o'ziga inson tanlayotganda qaysidir jihat unga kerak bo'ladi. Shu partnyor tanlayotganingizda birinchi o'chirda nimaga e'tibor qilib, nima bo'lishi kerak? Masalan, musulmonlarda diniy qiz bo'lishi kerak. O'zi endi men hozir dindan tashqari mana insoniyat inson sifatida. Hozir men hozir aytib o'tirmayman, aldab anu bir xilgilar aytib o'tiradi-ku. Menga главный душевная красота, внешний вид menga важный emas, chiroyli bo'lish shart. Vizualni birinchi baribir qanaqadir jiz qilish kerak-da. Bunday qaraganda mana menga simpatichni ekan, yaxshi yoqdi deish kerak. Keyin uje bu yog'idagi kachitvalarni uje vaqt o'tgandan keyin bilishni boshlaysan. U uchun ozgina gaplashib yurish kerak. Birinchi o'chirda odam bunday ko'rganda, men simpatichni ekan, yoki bo'lmasa priyatniy qiz ekan, yoki qanaqadir bo'lish kerak-da shu narsada. Unaqasiz qiyin-da baribir. No, siz har doim menga aytgansizki, birinchi uchrashuvdan keyin siz birinchi uchrashuvda tushungansizki, shu menda ham liderlik xarakter bor. Demak, sizga bu narsa xalaqit bermagan. Masalan, bir xilgi insonlar bor, erkak kishilarimiz, naborot, yo'q, hech qanaqa menga kerak emas, ya'ni pokorni, to'g'ri, ну, loyalniroq qizitadi. Demak, sizga xalaqit qilmagan mani o'sha paytda ko'rsatgan ozgina birinchi, endi siz yoshingiz katta, baribitta ko'rib bitta narsadan bari tushunib olasiz-ku, o'shani siz o'zingiz aytganingiz. Sen ham liderlik xarakterim bor ekan, demak, sizga bu narsa xalaqit qilmaganda? Men o'shanda esimda kimgadir aytgandim, to'li opamga aytgandim, to'li sen ne yapayım yetkendim, kim gidiyor yetkendim? Ben de geldim. Şuna kadar da, sen geç şu kaç kattan oraya yetip geldin ki şu geldin. Yok, bunu kim? Ha, siz yetkendiniz. Karoçi ben ne kadar geldim, bize kuruşkenden ki, ucu mesela zaprici de çıkıyorum ama Ayşe Han uyudu lider. Şimdi şuna kadar liderli liderli karakteri var galiba az gene. Kana kadar, no, var liderli. Mende ham ozgina bor deyim, mana liderli. O'shanga bitta joyda ikkita lider yashab keta olmaydi-da, shunisi ham bor. O'shanga menga birinchi bo'lib mana shu problema bo'lganda, bu lider ekan bu. Uyda походу normalni lider bu deb aytganman. O'shanda keyin так как yosh bo'lgan, o'sha 18 yoshligida uchrashganmiz, men уже почти 30 ga yaqinlashib qolgandim, 28 edi. Skarev shu sekin-sekin bir-birimizga kelishib ketamiz degan deb aytganman. Hozir mana mashta bitta narsani aytib o'taman sizlarga. Men lider bo'lasizlarmi ko'chada, ishxonada, uyda, men krutoy bo'lasizlar. Uyda sizlar baribir oddiy odamsizlar. Oilada oila bu главный narsa. Oilada ko'rsatish kerak emas bunaqa narsalar. Liderlik, tam krutoylik, tam qo'rslik. Da, anu ko'chada anu bolalar bilan gaplashib bir xil agar bolalar ko'rayotgan bo'lsa, hozir tushunishayotganda, ko'chada qanaqa bo'lsa, uyda ham shunaqa bo'lish kerak. Ovqat qilish zapadlo, yoki bolasiga qarash zapadlo, bolasiga faqat xotini qarash kerak. Uylarni faqat xotin tozalash kerak, kiyimlarni faqat xotin yuvish kerak.
unaqa narsa emas de. Uyda bu oila bu главный narsa. Uyga kelganda sizlarni kutib oladigan mana shu oilangizlar bo'ladi. Ayolingizlar, bolalaringizlar bo'ladi. Uyga kelsanglar-da ularga kurtoyligingizni ko'rsatsanglar, unisi o'tmaydi, конечно же. Uyda sizlar normalni bo'lib garmoniyada yashashga harakat qilish kerak. O'shanga men ham shu garmoniya bo'lish uchun harakat qilganman. Men ham ko'p o'zimni liderli ma'mu har xil prinsiplarimni padavlat qilishga harakat qilganman. Yoshixonnikini ham padavlat qilganman. Juda qiyin bo'lgan lekin. Azgina qiyin bo'lgan, no hozir mana azgina garmoniyada yashaymiz, xudoga shukr. Hozir уже bo'limeni normalni. Çünkü bizi ko'p gaplashganmiz bu tema bo'yicha, ko'p kelishmovchiliklar bo'lgan, no keyin kelishib ketganmiz. Shu mana shu bitta narsani esingizdan chiqarmaslikka harakat qilsanglar, ko'pincha erkaklarda bo'ladigan narsa, ko'chada kurtoy bo'lsa, uyda ham shunaqa bo'lish kerak. Uyda unaqa bo'lmaydi, iltimos. Uyda ovqat ham qilish kerak, ozgina ayoliga ham yordam ham berish kerak. Endi ba bo'ladi-da, shunaqasi ham keladi. Men qilmayman unaqa men. Kimligimni bilasanmi deydiganlar bo'lsa kerak. O'shanga imet video qilinglar. Ko'chada sizlar kurtoysizlar, malajat. Uyga kelganda ayolingizlar bu ayolingizlar, bolalaringizning onasi, bolalarga ham normalni ma'bu atnashingiz bo'lish kerak. Uyda garmoniya bo'lsa, o'zingizlarni ham miyangiz tinch bo'ladi. O'shanga uyda garmoniya bo'lsa, sizlar kutib oladigan odamlarda ham yaxshi muomala bilan kutib olishadi. Вот так вот. Rahmat, adasi. O'zi ham yarim soatlik video bo'lib ketdi. Lekin juda ham qiziq bo'ldi. Endi savollar yana ham albatta kelib chiqaveradi. Endi keyingi safarga olib qo'yamiz. Agar qizlarga yoqqan bo'lsa, mana shunaqa videolarni sizlarga qilib turamiz, ha qizlar. Sizlar ham kommentariyada qoldiringlar. Sizga esa kattakon rahmat, Boburjon. Mani peredachamda ishtirok etganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videorolikda ko'rishguncha, xayr. Ciao.